Duo qila olmaydi birodar. Duo boshlanadi. Xotirjamlik bergin, dili beg'amlik bergin, rizqimizni kengaytirgin. Birodar, iymonni kim so'raydi kim? Meni bolalarimni namozxon qilgin, Qur'on o'qiydigan qilgin, meni taqvodorlardan qilgin, meni halolni tanlaydiganlardan qilgin degan duo qani? Topganimiz to'ylarga ketsin, rizqimiz keng bo'lsin, bolalarni huzurini ko'raylik. Dunyo, yangi uy, yangi mashina, yangi kiyim, faqat yangi, birodar. Iymon, kim so'raydi iymonni? Namozlarimizni qabul bo'lishini, sirotdan o'tib ketishligimizni, bizni jannatiylardan bo'lishligimizni, Rasululloh bilan qo'shni bo'lishligimizni, dunyoda yetimlarni rahmini yeyishlikni, mazlum bo'lgan musulmonlarni haqqiga kim duo qiladi?